Ijtimoiy tarmoqlarda metan gaz quyish shoxobchasida janjal sarlavhasi bilan video xabar tarqalib, jamoatchilik orasida muhokamalarga sabab bo'ldi. Avvalroq ushbu holat yuzasidan dastlabki axborot sifatida vaziyatga aniqlik kiritish bo'yicha qo'shimcha surishtiruv olib borilayotganligi ma'lum qilingan edi. O'rganishlar natijasida mazkur holatning metan gaz shoxobchasidagi jarayon yoki u yerda navbatda turgan haydovchilarga Ahra urdimi? Qaysi ahra? Shaydami hozir? Ketdik.